Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, bu gelgi sohbetimiz başıda Enbiya aleyhimussalatu vesselamın dualarına kulak salaylık. Şunindek, dualara kanday isticabat kılınganını ham aytib o'taylik. Bismillahirrahmanirrahim. Va Ayyubning o'z Robbiga nido qilib, albatta meni zarar tutdi. Sen rahimlilarning rahimlisisan deganini esla. Bas uni duosini ijobat qildik. Unga yetgan zararni ketkazdik. Unga ahlini ular bilan birga yana shunchani ham berdik. O'z huzurimizdan rahmat va obidlarga eslatma olaroq. Va Ismoil, Idris va Zulkiflni esla. Ularning har biri sabr qiluvchilardandir. Va ularni o'z rahmatimizga kiritdik. Albatta ular solihlardandir. Zunnunni esla. O'shanda u g'azablangan holda chiqib ketgan edi. Bas, o bizni o'ziga yer yuzini tor etmas deb gumon qildi. Zulmatlarda turib, sendan o'zga iloh yo'q. O'zing poksan. Albatta, men zolimlardan bo'ldim deb nido qildi. Bas, uni duosini ijobat qildik. Unga g'amdan najot berdik. Mu'minlarga ana shunday najot berurmiz. Va Zakariyoni esla. O'shanda u Robbiga nido qilib, Robbim, meni yolg'iz tashlab qo'yma. Sen vorislarning eng yaxshisisan degan edi. Bas uni duosini ijobat qildik va unga Yahyoni hadya etdik hamda juftini o'nglab qo'ydik. Albatta ular yaxshiliklarga shoshilar edi. Va bizga rag'bat ila va qo'rqib duo qilishar edi. Ular bizga ta'zim ila bo'ysunuvchi edilar. Mana payg'ambarlarning hayotlaridan keltiryapmiz. Bu ulug' zotlarning duolaridan go'zal namunalar. Ayub alayhissalomga dard yetganda Allohga iltijo qilib duo qildilar. Alloh taolo u zotga shifo berishi bilan birga bir qancha ne'matlarini ziyoda qilib berdi. Baliqning qorniga tushgan Yunus alayhissalom o'zlarini bandaliklarini e'tirof qilib Allohga yolbordilar. Alloh taolo ana o'sha yerdan najot berdi va rahmatini ziyoda qildi. Zakariyo alayhissalom noumid yoshda Alloh taolodan umid qilib o'zlariga zurriyot tiladilar. Alloh taolo solih zurriyat ato qildi. Mana shu ulug' zotlardan biz duo odobini, duo kayfiyatini o'rganamiz. E'tibor qaratinga, ayni duo haqidagi Alloh taoloning xitobi roza oyatlarini orasiga aralashib keladi. Alloh taolo Baqara surasida bandalariga roza ahkomlarini bir necha oyatlarda ta'limotini beradi. Ana shu oyatlar ichida duo oyatini uchratamiz. Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an. Agar bandalarim sendan meni so'rashsa, men yaqindirman. Duo qiluvchi duo qilsa, istijobat qilaman degan mazmundagi oyat. Shu yerda savol beramiz. Nima uchun duo aynan Ramazon oyatlarini orasida kelyapti? Bu yerda latif, chiroyli, go'zal bir ishora borki, bu oyda biz duo borasida ham jiddu jahdli bo'lishimiz kerak ekan. Bu muborak oyda imkon qadar to'g'ri duo qilib, Alloh taolodan yaxshiliklarni istab qolishimiz kerak ekan. Ana shuning uchun ham Ramazon oyini 3 ga bo'lib, birinchisi rahmat, ikkinchisi mag'firat, uchinchisi
do'zaxdan ozod bo'lish kunlari deyishadi. Mana birinchi 10 kunlikda rahmatni so'rab duo qilgan bo'lsak, ikkinchisida ko'proq mag'firatni va uchinchisida do'zax o'tidan xalos qilishini so'rab duo qilishimiz matlub bo'lar ekan. Va bu oyda eng ko'p duoimiz af so'rash bo'lish kerak. Alloh taolo mana namuna qilib ko'rsatib qo'ydi. Ulug' zotlar duo qilishganida istijobati duolaridan go'zal, undan-da ziyoda bo'ldi. Endi biz bandalar nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Alloh taolo bizni duolarimizni istijobat qilarmikin, qilmasmikin, qay shaklda istijobat qilar ekan, qay darajada berar ekan, qachon qabul qilar ekan, natijasini qachon ko'rar ekanmiz, mana shu narsa bilan ko'proq o'ralashib qolamiz. Fikrimiz, zehnimiz, xayolimiz ana shu so'ralgan narsa qay shaklda qachon hosil bo'lishi bilan bog'lanib qoladi. Aslida bu esa bandalarning ishi emas. Bandalarning ishi boshqa. Biz duoyimizni nima qilsak mukammal bo'lishi, Alloh taoloning roziligiga muvofiq bo'lishi, odob axloqlari bilan go'zallashtirishni payida bo'lmoqimiz kerak. Biz o'zimizni zimmamizga tushgan ish qolib, Alloh taoloning huzuridagi ishlarga aralashib qolyapmiz. Shuning uchun hushyor bo'lishimiz kerakki, o'zimizning vazifamizni bajaraylik. Buyuk zot, odil zot, Xalifa Umar roziyallohu anhu aytar edilarki, men duoim istijobat bo'lishini g'am qilmayman, lekin shu duoni amallab bajarib olishim mening g'amimdir degan ekanlar. Naqadar to'g'ri, oqilona, hikmatli so'zni aytganlar. Demak, bizning chekimizga duoni qilish tushgan ekan, ko'proq e'tiborni o'shanga qaratishimiz kerak. Mana muborak oylarda turgan ekanmiz, yanada e'tiborli bo'laylik. Alloh taolodan nimani so'rash kerak? Duo bilan talabning orasida nima farq bor? Biz ko'proq talabga o'tib ketyapmizmi? Yoki dunyodagi o'tkinchi narsalarni so'rayapmizmi? So'raganda eng muhim bo'lgan narsalar nimani so'rash kerak? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ma'sur qolgan duolar nima haqida bo'lar edi? Agar sunnatga ergashadigan bo'lsak, qanday duolarni qilishimiz kerak? Shuningdek, qaysi holatlarda duo ko'proq maqbul bo'ladi? 5 vaqt namozdan keyin, azon bilan namozning orasidagi payt, sahar paytlarini, iftor paytida og'iz ochayotganimizda, juma kunida duo soatlarida, kechada tahajjud paytida sajdadagi duolarni maqbul ekanligi ma'lumotlari keladi. Demak, shu paytlarda biz hozir turaylik, hushyor turaylik. Shuningdek, duo qalbimizdan chiqishiga ko'proq e'tibor beraylik. Chunki duo lafzlarga emas, ko'proq uning o'rni, ya'ni qalbdan chiqishga ahamiyati kattadir. Ya'ni nima lafz bilan bo'lsa ham, qalbimizdan chiqib, chin yurakdan, ixlos bilan ado etilishiga e'tibor qarataylik. Ana shu vaqtlarni g'animat biladigan bo'lsak va qalbimizdan Alloh taologa nido qilib munojaat qiladigan bo'lsak, inshaalloh qabuliyati va istijobati shunga bog'liq bo'ladi. Shuningdek, duo odoblarini ham rioya qilishimiz albatta zarurdir. Biz qanchalik duo odoblariga rioya qilar ekanmiz, duoyimiz shunchalik to'g'ri chiqadi. Tahoratli bo'lish, qiblaga yuzlanish, avvalo tavba aytib, istig'for aytib olish, o'zimizni ojizligimizni, Alloh taologa muhtojligimizni izhor qilib olishimiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishimiz, Alloh taologa hamd sanolar aytib olishimiz, undan keyin qalbiy holatimizni to'g'irlashimiz va avvalo jamoatni haqqiga duo qilib, keyin o'zimizni shaxsimizga duo qilishimiz va mana boshqa narsalarni tartibga soladigan bo'lsak, ana unda inshaalloh Alloh rozi bo'ladigan kayfiyatda duo qilgan bo'lamiz. Azizlar, ojiz bandalar, duo qilish ishida ham Alloh taoloni o'ziga yuzlanib, to'g'ri duo qilishimiz, uni rozi qiladigan duoni qilishimizga bizlarni muvaffaq aylashini so'rab iltijo qilib qolamiz.
ve sallallahu ala hayr halkihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nuhennikum bi şehri s-savmi vel rahmati vel gufran. Nuhennikum bi şehri t-tevbi, şehri tilavetil Kur'an.